Parizod burji vakillari, assalomu alaykum. Sizlar uchun mart va taro bashorati. Kanalimga xush kelibsiz. O'zingiz haqingizda o'ylang. O'zingizni rejalashtirgan rejalaringizni o'ylang. Va biz boshlaymiz. Asosiy energetika, ogohlantirishlar va maslahat kartalari. Pash kubkov, pash pentakli. Sekinlik bilan har doimgidek parizodlarda pul muhim rol o'ynaydi. Otshenik bu sizning kartangiz. Starshий arkanlardan parizodlar. Siz o'zingizni tubdan analiz qilib chiqasiz. Ichki dunyoingizni nima muhim, nima xohlayotganingizni tushunishga harakat qilib ko'rasiz. Asosiy energetikada sevgi, muhabbat bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Krizis holatdasiz, yolg'izlanib qolgansiz, qiyin ahvolga tushib qolgansiz. Yaxshi ko'rgan insoningiz bilan xafalashib qolgan bo'lishingiz mumkin. Bundan tashqari yoki bo'lmasa qanaqadir shartnomalar tuzish bo'yicha o'ylovlaringiz bordir. Balki ba'zi bir parizod vakillarimiz o'zini o'g'lini balki uylantirmoqchidir. Yoki o'zingiz oila qurmoqchisiz. Hozircha shunaqa harakatlar energiyasi ko'rmoqda. Muhabbat munosabatini qaraymiz yolg'izlar uchun. To'yga chaqiring. Sizning hayotingizga juda ham birdan tez siz kutmagan hattoki balki insoningiz kirib keladi. Turmushga chiqasiz, oila qurasiz, statusingiz o'zgaradi. Erlar ayol statusiga o'zgaradi. Uchburchak holatidagilar uchun. Uchburchak holatidagilar munosabatingizni tubdan o'zgartirish imkoniyati paydo bo'ladi mart oyida. Sizlarda ham oila qurish imkoniyati bor. Yaxshi ko'rishib yurgan uchburchak holatdagi insoningiz bilan. Parizodlar cho'ta hammasi erga tegish arafasida cho'qidi. To'yga cho'qirasiz, hop. Oilalilar uchun. Munosabatingiz pulga bog'liq. Sharoit. Bilasizmi, bu yerda qanaqadir tanlov bor. Transformatsiya bo'ladi. Sizga emotsiya yetishmayotgandek xuddiki yaxshi ko'rgan insoningiz tomonidan. Yaxshi ko'rgan insoningizga ozgina muddat vaqt bering. U sizga sevgi muhabbatini izhor qilishga keladi. Ozgina emotsiya yetishmayapti. Pul, sharoitlar hammasi bor, emotsiya yo'q. Bo'ladi, yaqinda keladi insoningiz. Emotsiyani ham ko'rsatishga. Yaxshi karyerani qaraymiz. Vaqtincha ishlay olmaydiganlar uchun yangi qanaqadir g'oyalar paydo bo'lishi mumkin. Maqsadlar paydo bo'ladi hozircha. Prem ishga chiqib ketmaysiz, просто только g'oya paydo bo'ladi hozircha. Ba'zi bir parizodlarimiz uchun dekretga chiqib ketishi mumkin. Farzandlari tufayli. Yoki bo'lmasa buva, biyi bo'lganlar ham bor. Ular ham o'sha nevarasi yoki farzandlariga uhud qilganligi uchun hozircha vaqtincha ishlay olmaydi. Ish qidirayotganlar uchun ish topiladi. Yaxshi ish topasiz. Ko'nglingizga yoqadigandek. kollektivi
judayam дружный bo'ladi. Kollektiv orasida yaxshi do'stona munosabatlar bo'ladi. Yaxshi joyga ishga kirasiz. Ishxonada ishlaydiganlar uchun, xodimlar uchun, ish xodimlari uchun xafagarchilik kutilmoqda. Ozgina xafalashib qoladigan moment chiqyapti. Balki jizzakiligingiz uchun, balki bir nimani ustiga jizzakilik xarakteringiz avj olishi mumkin va balki kollektiv bilan yaxshi kelishmay qolishingiz mumkin. Shu holatlarga e'tibor bering, o'zingizni ozgina jizzakilingizni qanaydir qo'lga olishingiz kerak. Biznesi borlar uchun qanaqadir bilasizmi, o'zgarish balki qanaydir kutilmoqda. Nima bilan bog'liq bo'lishi mumkin? Qanaqadir struktura, gosstruktura bilan bog'liq bo'ladi. Sizga yangi qoidalar, takliflar tushishi mumkin. Takliflar, balki qanaqadir qo'shimcha nalog to'lash kerak bo'lishi mumkin. Ish strukturasida sizga o'sha gosударствоda korxonada ishlaydiganlarga bo'ysunadigan odamlaringizga qo'shimcha pul to'lashingiz mumkin. Sog'lig'ingizga keladigan bo'lsak, sog'lig'i jihatdan dam olishga chiqish foydaliroq bo'ladi. Sog'lig'ingiz umuman har tomonlama yaxshi, o'zingizni juda baquvvat his qiladigan holatdasiz. Yoki bo'lmasa, ba'zi bir parizodlarda bobosi yoki otasi o'sha qari insonlardan xabar olish kerak bo'ladi. Ularga borib sog'liqlaridan. Moliya jihatni qaraymiz. Moliyada xafagarchilik kutilmoqda. Siz kutgan summa pul kelmasligi mumkin yoki sal kechikishi mumkin. Umuman kutgan pulingiz bor, qanaqadir yordam puli. Ba'zi birlarda yordam puli tugashi mumkin. Ba'zi birlar pensiyaga chiqib ketsa, olaylik, ishxonadan keladigan moddiy o'sha pullar tugaydi, masalan, естественно. Shunga parizodlar ozgina xafa. Ba'zi birlarda o'sha moliya jihatdan balki omonatlaringiz bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Siz kutgan protsent emas, kamroq balki berishlari mumkin omonatdan. Shu ham sizni xafa qilishi mumkin. Parizodlar o'zi umuman olganda ko'pisi moliya jihatdan sal qanaqadir o'zgarishlar bo'lsa, uncha yoqtirmaysizlar. Sizlarga o'sha siz tomoningizga, siz foydangizga bo'lsa, sizga yoqadi. Agar sizga qarshi bo'lsa, yaxshi ko'rmaysizlar unaqa holatlarni, darrov xafa bo'lasizlar. O'zgarish kutilmoqda moliya jihatdan. Tayyor turing. Xafa bo'lishingiz mumkin. Ogohlantirish. Nimadir tugaydi. Tugash ham javni yaxshi emas. Qiyinchilik bilan tugaydi. Balki yolg'izligingiz tugar ba'zi birlaringizga. Nimadir bilan bog'liq hozir qaraymiz. Bu yerda ehtiyot bo'lishingiz kerak. Ba'zilaringiz farzandlaringiz uchun ehtiyot bo'lishingiz kerak. Balki to'satdan qanaqadir travma bo'lishi mumkin. O'sha farzandlarga qarayotganlar. Tak, yana nima? Dekretga chiqadiganlarimiz bor. Bola temasi почему-то kelyapti bu yerga.
Dekretga chiqadiganlar. Agar tug'ish uchun spetsialist qidirayotgan bo'lsangiz, o'sha boshqa zdaniyani ko'rishingiz kerakmi? O'sha tug'adigan joyingizni e'tibor bilan tanlang. Tug'ish vaqti muammo bo'lmasligi uchun mutaxassislaringizni e'tibor berib tanlang. Keyinchalik xafagarchiliklar bo'lmasligi uchun. Sistema qanaqadir o'zgaradi. Balki bola bilan bog'liq qanaqadir sistema o'zgarishi mumkin oilada. Mana shunaqa holatlar bor. Ishqilib qarang, ishqilib sog'lig'iga ham balki ta'sir qilishi mumkin. Farzandlaringizni, balki ba'zi bir parizodlarda farzandlar sog'lig'i mart oyiga o'sha o'zgaruvchan havoga sal yomonlashib qolishi mumkin. Shu narsalarga ogohlantirish berilmoqda. Maslahat kartasiga ham o'zi qarab ko'ramiz. Nima deyilgan? Shunga qarab bir qarorga kelish mumkin. Ikkilanish. Sizni oldingizga kimdir kelmoqchi. Yaxshi, o'ziga to'q yangi bir inson. Balki ba'zi birlaringizda o'sha sizni farzandingizni uzoqdan kelishini kutayotgan bo'lsangiz, kelishi mumkin. Ikkilanayotgandirsiz, keladimi yo'qmi deb. Bundan oldingi ogohlantirish bilan agar qarasak, o'sha to'satdan balki biletini o'zgartirishi mumkin. Tak. Ba'zilarga esa sevgi muhabbatda sizga sevgi izhor qilib ko'ngli ochishga kelishi mumkin siz kutgan insoningiz. Ikkilanasiz. Bo'lsammi yo'qmi shu inson bilan, rozi bo'lsammi yo'qmi shu kishiga deb. Так что parizodlar, yaxshi vaqt, qo'lingizdan boy bermang. Sizlar bilan xayrlashaman. O'zingizni asrang. Sog' bo'ling.